O, cho'chqalar, sizlar ukamsizlar. Wow, qanday go'zallik. Yo, yo, ko'zimga g'alati ko'rinib ketdi nimagadir. Yo, menga shunaqa tuyulyaptimi? Ha, bo'pti. Hoy, cho'chqa, menga go'shtingni berib tur, keyin qaytaraman. Nima? Yo, o'zingni kim deb Men o'ylayapsan seni sen? o'ldiraman. Yo, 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 let's go, qoch. Yo, mayo orqamdan kelyapti. Ho. Yo, menimcha meni bu yerda ko'rmasa kerak. O, yaxshi. Ho, o'tib ketdi yaxshiyam. Hey, yugurishini qaranglar, qandaydir invalid a. Hop, endi esa qishloqni bo'ysundirishim kerak. Ketdimmi o'sha yerga? Hop, mana chiqib olsam. O, qishloqlar, o, let's go, kelinglar. Hammanglar bugun meni gapimga kirasizlar. Kirmasanglar, mana bu quroldan yeysizlar. Hi he he he. Hop, xullas. Sen jim tura olasanmi o'zi? Ey, senga aytyapman. Hop, sizlar tosh olib kelasizlar. Sizlar esa yog'och olib kelinglar. Yaxshi, boringlar. Tezroq. Sizlar esa любой birorta zo'r narsa olib kelinglar, boringlar. What the fuck? 2,000 years later. Xo'p, bular qachon keladi, men kutib juda ham charchab ketdim. Ho, yaxshi. Xo'p, sizlar O, yaxshi. Endi zo'r, juda ham zo'r bo'ladi. Yaxshi. Sizlar esa yog'och olib kelishinglar kerak edi. O, let's go. Juda ham zo'r, jigarlar. Hop, senchi? Wo, judayam zo'r. Senchi? Nima bu? Nima? Nima deyapsan? Ey, qayoqqa qochyapsan? Ey, to'xta. To'xta. Baribir ushlab olaman, ey. To'xta deyapman. Hop, sizlar esa shu uyga kirib ko'payishinglar kerak. Давай. Oh, let's go. Ey, kir uyga. Ha, yaxshi. Birozdan so'ng keyin kelaman men. Faqat tezroq harakat qilinglar. He he. 2,000 years later. Qani, bular ko'paydimi o'zi? Hey, yo, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2,000 years later. 1186, 1800, xullas, tilim kelmay qoldi. E, bularga men sovg'a tayyorlaganman, ey. Ley, to'xtanglar, ey. Hop, sizlarni bu yerda sovg'a kutib turibdi. Ho, let's go, let's go. E, sen nimaga tushmayapsan, Jimmy? Tush sen ham. Senga sovg'a bor bu yerda. Tush deyapman. Ho, let's go. Ye, endi esa men yangi uy topishim kerak o'zimga. Menimcha shu yerda o'zimga qolsam bo'ladi. Salom. Voy, sen kimsan o'zi? Men bu yerda, menga ber xullas. Nima? Xullas, yetadi shu. Bo'ldi, endi esa uyga kirib bu yerda o'zimga juda ham katta joy qilib olaman. He he. O'zi asli bu yerda kattasi kim? O'zi kim qarayapti bu yerga? Men bu yerda kattasiman. Iltimos, meni otma, men senga she'r aytib beraman. Qorbobomiz oppoq, peshonasi yalpoq, hassasi uzunchoq, o'zi esa dumaloq. He he. Nima? Bu she'ring yemadi. Hozir otib o'ldiraman. He he. Yo, yo. Sen ham bu yerdan tezroq sur, bo'lmasam seni ham otib tashlayman. Hop, давай, bor. Otaman deyapman. Ye, baribir o'lib ketdi, yetib borolmadi. Ye, he. Xullas, shunaqa gaplar. Endi yana yo'limni davom ettiraveraman. Ye, he, he. Qaysi tomonga borsam ekan? Bu tomonmi? E, menga qarama, jiddiy. Bo'ldi, buni ham otib o'ldirib tashladik. Endi bu yer bizniki. Ye. Kechirasiz, bu yerda sovg'a beradiganlar bormi? Ha, bor, yuring, men sizni ko'rsataman bu tomonda. Ey, rahmat. Bo'ling, bo'ling, qancha kelyapsizmi? Ha, mana bu tomonda sizga juda ham katta sovg'a bor bu yerda, juda ham katta. Voy, rahmat. Aniq sovg'ami voy? Bo'ldi. Sovg'a shu. He he. Bo'ldi, ana sovg'a. Sovg'a. Ye, uyga kirib ketmoqchi edim. Uyga kirib olaman. Hop, bo'ldi. Endi esa video tugadi.